arkadaşlar. Abone olmaya gelmişsiniz. Abone olun. Çünkü başka pay noktamız. Like basın. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Hamrakulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz do'stim, bugungi temamiz Lola Yo'ldosheva. Lola Yo'ldosheva 1985-yili 4-sentyabrda Toshkent shahrida tavallud topgan o'zbek qo'shiqchisi, bastakor va aktrisasidir. Lola Yo'ldosheva 2003-yili Muhabbatim qo'shig'ini kuylaganidan so'ng O'zbekistonda shon va shuhratga ega chiqadi. Lola 2004-yili Sevinch filmida ilk yirik rolini o'ynaydi. Uning aktrisa mahoratini muxlislar va kino olamlari tomonidan yuqori baholanadi. 2005-yili olingan Kelganda kiyo filmida Lola o'zini ko'proq ko'rsatadi va ko'proq shon va shuhratga ega chiqadi. Bu muvaffaqiyatini keyin Lola bir necha filmlarda rol o'ynab ko'rsatadi. 2005-yili Lola turmushga chiqadi va san'at olamini noma'lum vaqtga tark etadi. Ularning ikki farzandi bor: Shahina begim va Shohdiyor. 2011-yili Lola va Shohrux ajrashadi va o'sha yilda Lola konsert uyushtirib, show biznesga qaytib keladi. Mana sizga yana bitta fakt. Lola nega va qachon, nima uchun litsenziyasini oldirib qo'ydi? 2015-yili Lola Rayhona bilan duet ijro etayotib, sahnada milliy mentalitetga zid ochiq qizil kiyim kiyganligida ayblanadi va o'zbek navo tanqidiga uchraydi. Keyinroq qo'shiq klipi lesbiyankalar tasvirlangan deya ayblanib, buning ortida 2015-yilning iyulida o'zbek navo Lolani litsenziyasini to'xtatib qo'yadi. Azizlar, bundan-da qiziqarli yangiliklarni o'tkazib yubormang. Albatta obuna bo'ling. Hamda o'zingiz yoqtirgan aktyor aktrisangizni kommentariyaga yozib qoldiring.